Katta brend obunachilar uchun haqiqiy legenda Mers, saqlangan Mers ko'rsatamiz. Narxi ham chiroyli, состояние si ham ideal, краска lari ham top toza, родной 95 ming пробег Mers ko'rib chiqamiz. Ketdi. Mashinamiz 92-yil ishlab chiqarilgan. Atigi 94 ming пробег. Mashinamiz yotgan mashina, umuman ishi yo'q, 3 litrli dizel motorda. Salon qismini ko'rib chiqamiz. Bu mashinada haqiqiy hamma komfort bor, haqiqiy legenda mashina bo'ladi, hisoblanadi. Mashinada bir tomchi ham краска si yo'q. 600 mashinasi Mers, haqiqiy legenda. Mashinamizga 16 ming so'ralyapti. Egalariga pul срочно kerak ekan. Aksiya nomerni qoldiramiz, telefon qilsanglar chiroyli narxda baraka bo'ladi. Mashinani o'zimiz ham ko'rib chiqdik, haqiqatdan saqlangan mashina ekan. Telefon qilsanglar chiroyli narxlarda baraka qilamiz.